170. Shu doda-yu, a? O'zing dodalarni sotasizmi deyman. Ey, saralarini. Deyapsiz. So'z aytaymi? Ha? Ayni haqiqat aytaymi? Ha. Kelganda doda bo'lmaydi bu. Tegi? Kelganda doda bo'lmaydi. Ha, kelganda doda bo'lmaydi. Siz doda qilib qo'yasiz. Dodaga aylantirdingiz. Qanaqa foyda bu? Ha, o'shanda zo'rlarni sotasiz, keyin yana keladi. Nechi pul bu? 170, 150, 130, Eng qimmati qaysi bu? 230. Yeb ko'rsam bo'ladimi? Ye? Qarang, lekin 5-6 ta yeb yuboraman lekin. Suvar hammasi. Bo'l, hozir mana qarang. Bismillahir rohmanir rohim. Mana birinchisi. Sanam yesam bermayman, sanam yesam bermayman. Voy, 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 voy. Gapirib bo'lar ekan. Bu turishi ham yana ye deydi-yu. Yumshoq. Aka, bunaqa qulupnaylar yozda ham bo'lmaydi-yu. Tuzi shirin. Nima? Tuzi shirin bo'ladi. Nimaga unaqa? Havo, klimat shunaqa. Mana shu havo buniki. Uchinchisi mana, rozi bo'ling. Bu bo'ladigan nechi pul buni? Ya bittasini o'lchab qo'ying, nechi pul bo'lar ekan o'zi? Nechi pullik narsa yeb qo'ydim? 200 mingmi? Shart emas bilishing. Nima 200 mingni urib yuborgan aka, iltimos. Bittasi 5 mingmi? 15 ming yeb qo'ydimmi hozir? Narsaga qo'shadi, bilishing shart emas. Voy, gap yo'q lekin. Rahmat. Bozorchi bola bo'lsang zo'rda. Gap yo'q lekin.